Aka, assalomu alaykum. Maza qilib toza havoda o'tiribsizmi? Hozir ko'rdim. Aka, siz joningiz sog'mi? Charchamayapsizmi? Hozir. E, aka, nima 10 ta layk bosmagansiz? Jon aka. Qarang, bitta gapda. Bu bola Oltiariqqa kelib video qilarmikin deb kutdingizmi, yo'qmi? E, yozganman aka. Gap yo'q. Aka, 10 ta ketma-ketlikda qarang, kiring. Layklar bosgan bo'lsangiz, 100 dollar mana hozir shitir. Qani? 1, 2, 3, 4, 5. Aka, nima layk bosmagansiz, aka, jon aka? Yo, o ketdi, ketdi. E, gap yo'q. Aka, qarang. Videolarni ko'rib turgan ekan. Ha, aka. Oltiariq xalqiga nima deysiz? E, Obuna bo'lishsinmi? Ha, obuna bo'lishsin. Layklar bossinmi? Yaqin qoldi 100 dollar. Kutib. Hali ko'p, hali daryoda olib kelib qolganingizda ham tap. E, gap yo'q, gap yo'q. Aka, 1 dan 20gacha bitta son ayting. 1 dan 20gacham. Necha? Endi 15. 15. Xohlagan tarafingizdan sanang. Xohlagan tarafingizdan. Yomon bo'ldi lekin. Bo'ldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Necha dedingiz? 15. 15, 9, 10, 11, 14, 15. Yomon bo'ldi. Aka, nima deysiz? Rost ekanmi? 100 dollar yutib olish uchun nima qilish kerak ekan? 10 ta Bosish layk, kerak. Istoriyaga layk, ha, aka. Mani qayerda yurishimni bilmoqchi bo'lsanglar, istoriyamni kuzatib turinglar. Aka, joningiz sog' bo'lsin. Ko'rishib qolamiz. Sog' bo'linglar.